So'loqman deb odam mana qilib yastanib kasalman deb yotaversa ham g'alati bo'lar ekan. Ey aka, biz siz bilan qishloqda odamimiz. Uni banisa, ikil, ko'l biz tuzalmaymiz bunaqa narsalarga. Xullas, biz sizni davolagani keldik. Mana u samagon. Oh, Ro'zashga. Kecha 1 litr edi. Ichdik, ichdik baribir birov rizqini birov yeyolmaydi deydi-yu. Uyalmaydi. E, ishon ichalmas ekan ham. Seni rizqing ekan. Rizqing ulug'da. 60 gradus. Deb bo'lib ketasan. E, bizni ajdodlarimiz Kultimitsindan qitday-qitday olgan. Baquvvat baquvvat yegan. Otdek yuravergan. To'ppa to'g'ri. Qani? Jigar seryoz bo'lgan barimi? E aka, ha o'shuning uchun ham mana jigar kabob olib keldik-da. Shifo. Qani? Doktor menga spirtnoy, yog'li, sho'r senga mumkin emas. Umringni oxirigacha deydi. Doktorlar gapiraveradi. Ular hammasi koridorda o'qigan, hech narsani bilmaydi. Ol. Badringlar. Sog'inibsan a? Ah, hidlaringdan Xo'p. sog'inib. Bir narsa desam, Xudo bergan umrda mazza qilib yashaylik. Agar umrimizdan 1 minut qolgan bo'lsa ham, ana shu 1 minutni ulfatlarga sodiq qolgan holatda o'tkazaylik. Oldik. Qani? E, Aka tuzalib keting iloyim. Oldik. Shifo, shifo. E, mas jigar og'riganga jigar kabob shifo. Shifam. Baniyat shifo. Qishloqda nima gaplar? Ha, kecha Rossiyadan Nodir roliga keldi. Shomda ko'mdik. Sasib ketibdi. Qaysi Nodir? 81 Nodirda. Asl qassob moshina urib ketdi. O'lmadi. Lekin bir ikki kunda o'ladi. Birinchisi bilan ikkinchisini orasida qilam o'tishi mumkin emas degan ota bobolarimiz. Olik? Menga bo'ldi. E. Ha? Menga bo'ldi. E, Obdi, hey. Tushunmadim. Sizlar kimsizlar? Asad do'stlarimiz. E, shifoxonani maishatxona qilib boribsizlar-ku. Siz mana bu narsalardan yedingizmi? Ha, конечно yedi. Ha, jigar kasaliga mana jigar kabob shifo deb mol jigar olib keldik. O'tiribmiz qittiy qittiy qilib. Sizga ham qo'yaymi doktor 50 ta? E, конечно qo'yasan. Doktor bilan artist ichmaydigan bo'lmaydi. Ey, og'zingizga qarab gapiring. Hamshira, reanimatsiyani tayyorlang. Bemor qon qusyapti. Bilasanmi senlar kimsanlar? Senlar do'st emassanlar. Nafaqat do'st emas, balki odam emassanlar. Senlarga ovqat bo'lsa bo'ldi. Nafsingga qulsanlar. Mana bu ulfatlaring ham nafsiga qulligidan moldek yeb itdek o'lib ketdi. Senlar o'zlaring shunaqa yashaganing yetmaganidek, ota-onalaring, xotining, farzandlaring, yaqinlaringni ham shunaqa yashashga mahkum qilgansanlar. Bilasanlarmi? O'zbekistonda bir yilda minglab odamlar molga o'xshab noto'g'ri ovqatlanib, itdek o'lib ketyapti. Keragidan ortiq ovqat yegan odam tishi bilan o'ziga qabr qaziyotgan odamdir.